hozir ovqatlanib o'tirganimda bitta arab bola keldi-da, shunaqa chiroyli qizlar, chertalari, ko'z qoshlari shunaqa chiroyli, pasportlarini ko'rsatdi, men nimadir menga o'xib qoldi insan dedi. Ha, yaxshi, yaxshi dedim. Ammo inglizki tushunaman, ну ответ qaytarishga qiynalaman dedi. Переводчикда amallab gaplashib ketmayapti dedi. O'zi boshim og'riyapti, ketmayapti. Shunaqa gapiryapti, gapiryapti. Eshitib o'tirardim. Bu yerda nima qilarmish, dom qurganmish, domlari bor ekan, nimadirlar desa tushunmadim uncha qolgan gapini. Ha deb o'tirardim. Keyin qatlisan, toshkentlikman dedim. Yurmasan olib ketaman deydi. Men rostdan sevib qoldim deydi. Bro, baby, baby deb yotdi. Deb turardim. Keyin yo, bolam, men Toshkentga ketishim kerak, olib ketmasa bo'lmaydi dedim. Yaramni ko'rsin, qo'rqib ketdi. Yurman seni olib ketaman, men o'zim seni o'sha yerda ko'rsataman deydi. Yo'q dedim, men ketaman dedim. Kulyapti ekan. Anaqa Instagram oldi. Men senga yozaman, men Toshkentga boraman deydi. Qachon bor? Ertaga boraymi deydi. Blin. Dalcha eshitdi, bu hal ham emas. Lunchdan chiqdim. Orqamdan kelyaptida. Anaqa yur deydi menga. Qatga desam, Vulgrin shunda anaqasida yoniga yetib qoldim deyish. Yur, mashinaga kiramiz, men senga deydi, tanishganimiz uchun, men bilan tanishgan uchun men senga podarka beraman. Kirib qolgan narsangni olgin, men to'la beraman senga podarkamandan deydi. Dedim. Oy, bir o'yladim, obxos eng qimmatidan ob survoriymi dedim, lekin qo'ymaydi dedim. Eng arzon anaqasi ham, наверное, 2-3 ming turadi deb o'ylaydi, eng arzoni. Kirib 50 mingdan nimadir olaymiz, suraymiz o'yladim, keyin qo'yib dedim, bolaga rahim keldi. Keyin yo'q desam, qo'ymayapti deb qo'ydim o'sha. Keyin aytib, hozir agar dedim, anaqa ketmasang dedim, men anaqa qilaman, men seni Instagramga yozmayman, men seni blokab tashlayman dedim. Keyin oxiri ko'ndi. Keyin yur bebi, men seni borib qo'yaman anaqagacha, samolyotingga chiqarib yuboring, ko'nglim xotirjam bo'lsin, men keyin ketaman deydi. Yo'q deb amallab ketqizordim bola baqirib. Ishoninglar, lekin men Toshkentda emas, o'zimma chetda bunaqa bola ko'rmaganman, shunaqa chiroyli, shunaqa shirin deydi. И anaqa такой kiyim bo'lgan, shunaqa приятный bola, и anaqa Dior anuli kiyib bo'lgan, и men holiga chemadan o'shaop deb plas. Bu yetomar edigan 6000 dollar deydi. Bunda qarab qo'ydim chemadan 2 chortim. Nam. Voy, bilin. Zo'r qiziq bo'ldi. Tanishim.